Mani qizim Vestminsterda o'qiydi. Sizni o'g'lingiz qayerda o'qiydi? Сельхоз institutini bitirgan. Nima? Сельхоз da? Oldin surishtirib, bilib, keyin farzandlarimizni uchrashtirsak bo'lar ekan. Сельхоз institutini bitirgan bo'lsa ham mayli bo'lmasam. Uzr, sizlarni ham bezovta qilib qo'ydik. Bo'pti, qizim, yur, ketdik. Yura qol. Bekorga shuncha vaqtimizni olib, odamni ovora qilishibdi. Tavba qildim, ey, kelmasak ham bo'lar ekan o'zi. Qizim, Yandeks chaqirib yuborasanmi bizaga? Ular manimcha metroda ketsa kerak a? Tavba. Mashinasi bor ekanmi? Voy, велик ekan. Велик ekan?